Qani, keling, qani, bo'lam bo'ladi. Assalomu alaykum. Bo'la, qanday? Sog'ligingiz yaxshimi? Cherkimayapsizmi? Hormang. Nima nasringiz yo'q? Nasrini zo'r. Yo'q, ko'rinmayapti-ku. Nima deysiz obunachilarga? Uyquni nima qilasiz pul bo'lgan joyda? Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, o'ynangizlar. Mana yutuqni. 3 yil oldinmi, 2 yil oldin Mercedes yutganman dedingizmi? Ha. Eslolmayapman-da, mani pamyatim yaxshi lekin. Nima, mana Olimjon Jo'rayevni o'ynataydi. Ha, qachondirlar. Podolskida beruvdingiz. Oq Mercedes, ha? Ha, Endi esladim. ana. Zo'r ekanda. Bitta-bitta laykni bosingizlar, Bosingizlar. akamizni yutuqlarini mana sana olasiz. Xudo xolasa pul yo'q edi, jigarlar, hozir pulni oldik. Mayda pul berdi, bir galam. Pul bo'lsa bo'ldi-da, nima farqi bor? Mayda bo'ladimi, katta bo'ladimi dedik-ku. Ha. Bitta-bitta laykni bosingizlar, hammaga shunaqa kunlar nasib qilsin. 2 yilmi, 3 yil oldin oq Mercedes yutgan ekan akamiz. Buni ko'rasizmi? Yer dumaloq Ha, deydi-ku. xuddi shunday, Aylanib xuddi shunday. keladi. Endi to'g'risi endi esladim oq Mercedesni. Bir Xuddi vaqtlar shunday. qo'yuvdik haqiqatdan ham. Salomat bo'lasizlar, hammaga shunaqa kunlar nasib qilsin. Shunday bo'lsin. Ro'za Ramazon oyi mana xudo xolasa akam bo'lasiz. Bo'ldi, tamom. Bitta-bitta laykni bosingizlar, hayitlar muborak bo'lsin. Hammalaringizga shunday bo'lsin. Zo'r Rahmat. ekan.